O'rmanglar o'g'illarim. Ha xola, keling. Uyimizga kelin tarafdan ko'rmona kelib o'shani chirishyapsizlarmi? Boshlandi. Maylimi o'g'illarim? Bo'pti. Olmanglar, ustamisizlar deyman. Uni sizlar tortdilar, uncha bu hadi budu. Ko'zlar ham bormi o'zi? Aka, birinchi sizlar shunaqa bo'ladi-da. Ko'rmaganmiz. Ko'rmagan ekanmizda. Bo'pti, ish qilaveringlar. Bo'pti. Xudo tomonidan bizga jirni obed keldi, yo'q. Go'sht hidini sezdingmi? Non soldimi? Ana qilsa biz ro'za edik-da bugun, rahmat. Rahmat. Bahor, bahor kelding sen bahor. Balesi. Sezdingmi, bahor keldi. Ha? Siz ham sezdingizmi, shpaylovka qotyapti. Bor, ishni qil. Bahor, Yur. Odam ko'rganda chiroyliroq narsaga qaragisi keladi, ukalar. Bo'pti. Aka, nima qilsa biz hojatxonani remont qilib turuvdik-da, qo'shningiz tualetiga kirib qaramasangiz kerak, a? Ha. Ha? Ha? Nima bu? Devor. Nimaga rangi bunaqa? Kuzatdilar shunaqa qilinglar. Ukam aytdimi? Akasini gapiga kiraverish kerak-da, o'shaning. Ha, ukasi mana aytgan bo'ladi turibdi-yu. Ha, ko'rib turibsan-a. Ishlar tugadimi, yigitlar? Shunda hovlida yer bor, chovib beringlar. Nima? G'alati emasmi hozir? Jonimga tegdi, qochib turib. Nima, indamagan sar ustamiz biz, hunar o'rganganmiz. Sizni ishingiz emasmi yer chopgani bizni? E, chopmaymiz, короче. 1 million beraman, davay. Nima? Ye, siz biz hali sotib olmoqchimisiz 1 million so'mga? Arzimagan kopeykaga bizni sotib olmoqchimisiz? San kelib choparmiding 1 millionga? Choparmiding? Choparmiding? Yer yumshoqligini qara, 1 soatda chachratib tashlaymiz. Tur, davay.